Anorni qarang, pishibdi. Assalomu alaykum, Denov ahli, Denov bozor kanalini ko'ryapsiz. Denov shahar, Bobur mahallasida joylashgan 10 sotixli yer maydoni sotilar ekan. Sizlarga buni batafsil ko'rsatmoqchiman. Hozir narxlarini video davomida aytib o'taman. Undan oldin siz bitta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Mana yer maydoni 10 xonadan ortiq uyga mo'ljallangan, betonka tashalgan ekan. Mana подушli qilib. Mana yerda darvoza xonasi ekan, kirib chiqish joyi, shahar markazi, ana Sarkasal больница. Xo'p, shaharga juda yaqin joy. Bu tomondan 79-maktab, bog'cha, bu tomonlari bozorga bir 10 minutlik yo'l. Mana qaranglar. Огород chi qismi, огород qismi. Bu забор водоканал забор i, водоканал orqa tomonda joylashgan ekan. Mevali daraxtlari bor ekan mana. Bu yerimizda bir sotix narxi 13 ming dollar deyaptilar aka. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Akani xo'p, telefon qilib bemalol aloqaga chiqib narxlari bilan kelishib o'zlaringiz barakani bosasizlar.